Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel aqibatu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allah Ta'ala yığılışımız bahisi bölgen bu mübarek mevlut ayına barçamızgi özü hayırlı, manfaatli, kutluğu eylesin. Malum ki bu ayda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin siretleri hakkında ko'p söz yurtiladi. Bu ayda bo'ladigan suhbatlar asosan u zotning xulqlari, xilqatlari, ibodatlari, go'zal sunnatlari, ahli ayollari bilan bo'lgan va sahobalar bilan bo'lgan muomalalar va ijtimoiy holatlari haqida bo'ladi. Shu bois biz ham bu berilgan fursatdan foydalanib u zotning Qur'oni Karimni qanday tilovat qilganliklari va qanday bu borada ta'lim berganliklari haqida ijozatingiz bilan bir oz so'z yuritmoqchimiz. Shoyat bu aytmoqchi bo'lganimiz mu'min mu'minalar, xosatan Qur'onga qalbi oshno bo'lganlarga manfaatli bo'lsa. U zot sallallohu alayhi va sallam Qur'on o'qishdagi sunnatlari avvalo unga amal qilish. Shu bilan birga Qur'on xulqi bilan xulqlanish, uning odobi bilan odoblanish, bashariyatni undagi narsalarga da'vat etish va mana shunga o'xshash narsalardan iborat bo'lgan. Jumladan Oysha radhiyallohu anha ham u zotni xulqlari haqida so'ralganda marhamat qilib aytdilarki, albatta Nabiy sallallohu alayhi va sallamning xulqlari Qur'on edi dedilar. Shuning uchun mu'minning hidoyati Qur'on bo'lish kerak. Undagi buyruqlarga itoat etishda sa'yi harakat qilmoqligi. Qur'on Allohning nuri ekanligi, uni mahkam tutgan inson najot topishi ekanligini doimo yodda tutishligi kerak bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tilovat qilishlari sahih hadislar asosida biz o'rganadigan bo'lsak, unda quyidagi manhajlarga guvoh bo'lamiz. U zot sallallohu alayhi vasallam Qur'oni Karimni tilovat qilganlarida oyatlarni ajratib tilovat qilar edilar. Bu haqda onalarimizdan Ummu Salama onamiz İmam Termiziy va Hokim qilgan rivoyatda shunday dedilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam qiroatlarini oyat-oyat qilib ajratardilar. Ya'ni alhamdulillahi robbil alamin deb vaqf qilib Ar-Rahmanir Rahim deb vaqf qilib o'qir edilar. U zotni tilovatlari tafsir edi. İmam Abu Davud, Termiziy va Ahmad ibn Hanbal qilgan rivoyatda Ya'lo ibn Mamlak Ummu Salama radhiyallohu anhodan Nabiy sallallohu alayhi va sallamning namozlari haqida so'radi. Shunda u onamiz aytdilarki, sizlar qayoqdayu, u zot qayoqda. U zot namoz o'qir. So'ng namoz o'qigunchalik uxlar. So'ng uxlagunchalik namoz o'qir. So'ng namoz o'qigunchalik uxlar edilar. To bu shu tong otguncha davom etar edi dedilar. Va u zotning qiroatlarini maqtadilar. Maqtab turib aytdilarki, u zot qiroat, u zotning qiroatlari harfma harf aniq-aniq o'qir edilar dedilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning tilovat qilishdagi tafsirlari yuqorida qiroatlari, tilovatlari tafsir dedik. Tafsir qilishlari bu faqat Qur'on kalimalarini ma'nolarini tafsir etish emas, balki ana shu o'qilayotgan har bir harf, Qur'ondagi har bir harfni chiqadigan joylarini aniq va ravshan qilib berish, har bir harfni haqqini to'la ado qilishdan iborat bo'lgan. Qur'onni jamlanib mushaf shakliga kelishiga nazar tashlab e'tibor beradigan bo'lsak,
Qur'onda 114 ta sura bor. Ana shu 114 ta sura oyatlardan iborat bo'lganligiga guvoh bo'lamiz. Ana shu oyatlar kalimalardan, kalimalar esa harflardan tarkib topgan. Buni hammamiz yaxshi bilamiz. Demak, bizga yuqorida o'tgan Ummu Salama onamizning hadislaridan hosil bo'ladigan ilm shuki, har bir harfning mahrajini puxta bilgan kishi kalimani to'g'ri talaffuz etadi. Kalimani to'g'ri talaffuz qilgan kishi esa oyatni to'g'ri o'qiydi. Oyatni to'g'ri o'qiydigan kishi ana Qur'onni xohlagan joyidan bemalol tilovat qilishlik imkoniyatiga ega bo'ladi. Shuning uchun bizni mo'tabar tajvid olimlari o'zlari yozgan, ta'lif etgan tajvidga doir kitoblarini boshida mana shu harflarning mahrajlari va uning sifatlari degan bobga alohida e'tibor berishgan. U zotning tilovatlari cho'ziq edi. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda Qatoda bunday dedilar. Anasdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qiroatlari qanday edi deb so'raldi. Shunda u zotning qiroatlari cho'ziq edi. Dedida keyin Bismillahir Rohmanir Rohimni Bismillahni cho'zib, Ar-Rohimni Ar-Rohmanni cho'zib, so'ng Ar-Rohimni cho'zib o'qib berdi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mad cho'ziq unli bor o'rinlarda madni aniq cho'zib o'qir edilar. U zot gohida maxfi, gohida esa jahri tilovat qilar edilar. Abdullah ibn Abu Qaysdan rivoyat qilinadi. Men Oyisha radhiyallohu anhodan Nabiy sallallohu alayhi va sallamning qiroatlari haqida u zot qiroatni ichlarida qilarmidilar yoki jahri qilarmidilar deb so'radim. Onamiz aytdilarki, har qaysisini ham qilardilar. U zot qiroatni gohida ichlarida, gohida oshkora qilar edilar dedilar. Muttafaqun alayh hadis. U zotning tilovatlari mayin va ohangli edi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning tuyalarida Qur'on o'qib ketayotganlarini Abdulloh ibn Mug'affal ko'rdi. Va aytadilarki, u zot Fath surasini mayin qilib o'qib ketayotgan ekanlar. Hamda ohang qilib o'qib ketayotgandilar deb rivoyat qiladilar. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilganlar. Bu borada yana Jubayr ibn Mut'im radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam shom namozida Tur surasini o'qiyotganlarini eshitdim. Yoki ular hech narsadan hech narsa yo'q o'zlari yaralganlarmi? Yoki ular yaratuvchilarmi? Oyatiga kelganda qalbim uchib ketay dedilar. Bu hadisni ham yuqoridagi hadis kabi Imom Buxoriy rivoyat qilganlar. Baro ibn Ozib radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning xuftonda vattini va zaytuni va zaytunni o'qiyotganlarini eshitdim. Biror kishidan u zotning ovozlaridan ko'ra chiroyli ovozni eshitmaganman dedilar. Muttafaqun alayh hadis. Abu Dovud va Buxoriyning rivoyatida esa Qur'onni ovozlaringiz ila ziynatlanglar. Kim Qur'onni ohang bilan o'qimasa, u bizdan emas deyilgan. Bu degani ovozni chiroyli qilib qiroat qilish Qur'onni ovozi ila ziynatlash bo'ladi. Mu'min musulmon odam Qur'oni Karimni qoidaga muvofiq shart shuki, ohang qilganda, demak, tajvid qoidalari va mahrajlariga rioya etgan holatda bo'lishligi kerak. Mu'min musulmon odam Qur'oni Karimni qoidaga muvofiq qilib ohang bilan o'qimoqligi darkor. Qur'oni Karimni qoidaga rioya qilmay o'qiyotganlarni ko'rgan kishilar ularga bu ish noto'g'ri ekanligini yaxshilab tushuntirmoqliklari lozim bo'ladi. U zot sallallohu alayhi va sallam oyatlarni tadabbur bilan o'qir edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Qur'onni tadabbur bilan o'qishlaridan tushuniladigan ma'no shuki, u zot ba'zi oyatlarga to'xtab, uni qaytarib o'qishlari, Allohning azobi, jahannam sifatlari kelganda
oyatlarda to'xtab Allohdan panoh so'rashlari, jannat va undagi ne'matlar haqidagi oyatlar va mu'minlarga qilingan bashoratlar kelganda u zotga tasbih aytishlari ma'nolari tushuniladi. Va yana bu o'rinda Imom Ahmad ibn Hanbalni qilgan rivoyatlari, Abu Zarrdan qilgan rivoyatlarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tonggacha ruku qilib, sajda qilgan holatda Alloh taoloning in tu'azzibhum fa innahum ibaduk va in taghfir lahum fa innaka antal azizul karim oyatini o'qiganliklari rivoyat qilinadi. Shunda Abu Zar radhiyallohu anhu aytadilarki, tong bo'lganda aytadilarki, yo Rasululloh, mana bu oyatni ruku sajda qilgan holatda tonggacha o'qidingiz deb so'raganlarida u zot sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, men Robbimdan ummatimni shafoatini so'radim. Va albatta bu Allohga shirk keltirmaganlarga inshaalloh noil bo'ladi dedilar. Yana ba'zi bir rivoyatlarda A'lo surasini o'qiganlarida Subbihisma robbikal a'la deyilganda Subhana robbiyal a'la deganliklari rivoyat qilinadi. O'zlariga xos hizblari bo'lgan. Aws ibn Huzayfa radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Bir kecha Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oldimizga kech qolib chiqdilar. Biz ey Allohning rasuli, kech qolib ketdingizmi dedik. Shunda u zot Qur'ondan hizbim qolib ketgan edi. O'shani tugatmasdan chiqishni istamadim dedilar. Keyin biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ashoblaridan u zotni Qur'onni qanday hizbga ajratar edilar deb so'radik. Ular 3ta, 5ta, 7ta, 9ta, 11ta, 13ta sura va mufassal hizbi deyishdi. Tabaroniy va Tahoviy rivoyatlari. Hizb deganda biz bo'lak hizbni degan tushuncha ma'nosi demak, bo'lak degani bo'lib, Qur'ondan har kun uchun vazifa sifatida ajratib olingan bo'lakka nisbatan ishlatilgan. Mufassal degani esa Qur'onni Hujurat surasidan boshlab oxirigacha bo'lgan qismini aytiladi. Yana u zotni tilovatlaridan demak, tilovat qilishliklari va mana tilovat ta'lim berishliklariga doir bo'lgan masalalardan biri u zot Qur'onni boshqadan eshitishni yaxshi ko'rardilar. Bu haqda Buxoriy va Muslim rivoyat qilishgan muttafaqun alayh hadisda Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bunday deydilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam menga qiroat qilib ber dedilar. Ya Rasululloh, sizga nozil bo'lgan narsani sizga qiroat qilib beramanmi dedim. Men uni o'zimdan boshqadan eshitishni xohlayman dedilar. Bas men Nisoni qiroat qildim. Qachonki har bir ummatdan bir guvoh keltirib, seni ularning hammasiga guvoh etib keltirgan chog'imizda hol qandoq bo'lur degan oyatga yetganimda to'xta dedilar. Qarasam u zotning ikki ko'zlari yosh to'kayotgan ekan deb rivoyat qildilar. Biz mana bu yuqorida o'tgan hadislardan shu narsalarga amin bo'lamizki, u zot mukammal holatda Qur'onni ado etishlari va sahobalari u zotga ergashganlarga bu borada juda chiroyli ta'lim, odoblar berganligiga guvoh bo'lamiz. Ana shu yo'sinda u zotdan Qur'oni Karim sahobalariga, sahobalardan esa tobi'inlar, ulardan tabaa tobi'inlar va hozirgi kunimizgacha o'tgan azizlarigacha mutawatir holatda yetib kelgan. Albatta bu silsila holatida yetib kelgandir. Ana shu silsilaning boshi demak Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bo'lsa, ana oxirida keladigan kishining qiroati biz yuqorida sanab o'tgan holatlarga muvofiq bo'lishligi ham lozimdir. Hozirgi kunda mana shu ijoza haqida ba'zi bir so'zlar, bir yangilikka o'xshagan gaplar paydo bo'ldi. Biz tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, mana ota-bobolarimiz 30-40 yil oldingi holatlari bu ijoza hozirgi kunda bir yangilik
bizdagi yangilik emas, balki ana o'shalar ham shu oltin silsilaga bog'lanlik, oltin silsilaga ulanganliklarini guvohi bo'lamiz. Lekin o'rtadagi 30 yil, 40 yil muddat uzilib qolinishligi sababidan hozirgi kunda bu narsa yangilikka o'xshab tuyuladi. Lekin mana hozir taqdimot qilmoqchi bo'lgan ustozlarimiz ana shu silsilaga ulangan ulug' zotlardir. Alloh taolo hammamizni o'zi qalblarimizni Qur'onga oshno qilib, doimo ana shu zotga boshqa sunnatlarda ergashganligimiz kabi ana tilovat qilishliklari, Qur'on o'qiganliklari borasida ham ana shunday o'qishlikka harakat qilib yurmoqligimizni Alloh o'zi hammamizga muyassar aylagan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.